onajon hajlarga olib boray, otajon hajlarga olib boray. Dunyoni g'amini yemasdan, bugun hech ertaga demasdan, sochingizni oqlaringiz ko'paymasdan, onajon sizni hajlarga olib boray, otajon sizlarni hajlarga olib boray. Dunyoda yolg'iz bir olinchim qolmasin yurakda o'kinchim. Allohim sendan hech qo'rqinchim. Onamni hajlarga olib boray. Zinaga. Otamni olib boray. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan bugun sizga ona Barkulloh yuborildi, mana shu Barkullohni qabul qilamiz. Siz uchun. Do'stim piyolalari bilan birga aytmoqchiman. Mana shu sizga. Tabriklaymiz, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Bayram haqiqiysi bo'ladi. Onajon, siz uchun atalgan tortimiz bor. Bitta shamofdor qo'ying. Qarang, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Mana shu shirinligimdagi ona barcha yozuvlarni o'qing. Mana shu yozuvlarni. Arqa tomonda. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Keling, mikrofon tutib turaman. Mana bu tomon bilan o'qigin, aylansin. Sodda dilim jannatim, bor obro'yim savladim. Bahosi yo'q boyligim, oy yuzi chiroyligim, onajonim. Mana shu so'zlar akamning yuragidagi so'zlar edi. Akam mana bitta qo'shiq iltimos qiluvdi. Musofirchilikda yurib ochiqdan aytgan bunaqa qo'shiqlar musofirlar ko'p eshitadi-da. Kecha tashladi, yodlashga ulgurmadim, lekin musiqasini chiqazib qo'ydi. Mana shu qo'shig'i akam nomidan sizga aytib bermoqchiman. Akam menga iltimos qildi. Men o'rtada kichkinagina ko'prikman deb boshida ham aytdim sizga. Mana shu qo'shiq akamning nomidan siz uchun onajon bo'ladi. Bugun sizga surprizlarim juda ko'p. Hali cho'ntagimda qancha sovg'alarim borligini sizga beradigan. Alloh nasib qilsa, ayol kishi meni yaxshi ko'radi. Sirli sovg'alarni teletanqinchoqdan juda yaxshi ko'rasalar, siz uchun atagan sovg'alarim ko'p. Akam bugun sizga anchagina hadyalarni qilgan. Uyumdan olislardaman, qo'zg'orim kamlarim bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asra.